الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم Parvardigara اللهم بلغ تلاوة ما قرأناه من القرآن الكريم ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه من القرآن العظيم هدية واصلة إلى روح النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع العلماء الذين درسوا في هذه المدرسة في هذا المركز العلمي خاصة على روح السيد المرحوم شهاب الدين مرجاني Parvardigara Kur'an-ı Kerim'in sevabını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ruhaniyetlerine kala varsa şu medresede okuyup tahsil olup ötken cemiye ahli ilim ulema ve fuzalalarının ruhlarına vasıl kılgın. Hasreten merhum mağfur Şehabeddin Mercani ruhlarına vasıl kılgın. Parvardigarım cayların cennet, ruh reyhallardan cennet firdevslardan ata eyleyin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك. Hacı ne üzeriniz turunda söylep dirseniz idi. Arapçada buла, rus tilinizde de buла, Farsçada buла. Koyda tuğansız, koyda bilim algansız, yani şularını. Men ismim Ahmet, familiyam Mağfuri, Abdülaziz oğlu. Bunu 1965 yıl İran Cumhuriyeti'de Mazandaran vilayetinin Bandar Türkmen tumanının Mazandaran vilayetinin Gumbet Qabus, hazırki namı Gumbet Qabus ve eski Cürcan, meşhur Cürcan şehrinde doğulgan ben. Atam Abdullah, babam Abdurrahim. Bunlar Abdurrahim ve ona taraftan babam Muhammed Rahim bo'lgan. Bunlar iki aka-ukalar 1928 yıllarda Xorazmdan o'sha Stalinning davrida tark vatan qilib hijrat qilganlar. Makkaga yuzlanib shu tomon yo'l olib İran mamlakatiga borib Turkmanistonning chegarasi ortida Turkmanlar yashaydigan joyida mehmon bo'lib o'sha yerda biroz turganlar. Bir sabablar bilan o'sha yurtning xalqining talabi bilan shu yerda vatan tutib, shu yerda qolib ketganlar. Men dadam ham Abdulloh ham 1938 yil o'sha Ironda tug'ilgan. Bizlar ham shu yoqda tug'ilib, men bir 15 yoshda Madinada Jamiyatul Islomiyaning sanaviyasida 2 yil tahsil, 3 yil tahsil olganman. Va Tehron universitetining arab tili adabiyot fakultetining arab tili va adabiyoti bo'limini bitirganman. 1995 yil o'z vatanim O'zbekiston Xorazmga kelib, bu yerda o'z amaki og'aylarimizning qizlariga uylanib va 10 yil
Imom Faxriddin Ar-Roziy madrasasida dars berganman. Xorazmning Urganch shahrining madrasasiga. Taxminan bir 4,5 yil Xiva Ma'mun akademiyasida ilmiy xodim bo'lib, mutarjim bo'lib ishlaganman. Va hozirgi paytda Buxoroy sharifda 2017-yildan boshlab bu yerda mudarris sifatida ish olib bormoqdaman, dars beryapman. 2,5 yil shu Mir Arab oliy madrasa, shu Hazrat Buxoriddinda joylashgan madrasada o'shaning qoshidagi tasavvuf maktabida dars berganman va Mir Arab oliy madrasaning o'zida ham fors tili va arab tili muhovaradan dars berganman. Hozirgi paytda ushbu joy, ya'ni Mir Arab o'rta maxsus islom bilim yurti, shu eski Mir Arabda mudarris bo'lib ishlamoqdaman. Bu yerda arab tili muhovaradan va fiqh fannidan va yana hadis fannidan dars beryapman. Mana Muhammad Sharif hazratlari turunda narsalar bilasiz? Aning sababi hijrat der in maqam chist. O'z kishilarning endi biz 5-avlodi bo'lamiz. 5-nabiralari, 5-avlod bo'lib, Muhammad Sharif Bulg'oriy to'g'risida u kishi Buxoroy sharifga kelib, o'sha 1821-yilda kelib va ma'lum muddat bu yerda o'sha Chorminor madrasasiga dars berganlar va ba'zi olmagan ilmlarni hatto Buxoroy sharifda olib, hatto ustoz topilmaganligi uchun Hindistonga borib tahsil olib kelganlar. Va yana o'z yurtlariga qaytib borib, ustoz Murod Ramziyning asarlarida bu shaxsiyat to'g'risida yozgan ma'lumotlari bo'yicha men shunday xulosaga yetdimki, u kishilar o'z yurtiga, Tataristonga borganlarida qarasalar, xalqda iymon e'tiqod darajasi saviyasi pasayib ketgan va tatar xalqi nisbatan ruslashib ketganliklari uchun ruhan u yerda o'zini nima deydi, o'zini rohat his qilmaganlar. Ya'ni u yerda u muhitda yashash unga sal qiyin bo'lib qolgan. Shuning uchun u O'rta Osiyo yurtiga hijrat qilib, shu Xorazm Kaspiy dengizidan kema orqali Xorazmga, shu Chekka nomli qishloqqa kelib, vatan tutib shu yerda qolganlar. Buning sababi asosan shu ustoz Murod Ramziy aytishlaricha, shu xalqni ruslashib ketganligi, shu muhitda o'ziga yashashni qiyin holat his qilganligidan vatanni tark qilganlar deb sababini aytganlar. Ni uchun naq mana Chekka avuluna kelganlar? Chekka avuluna kelgan bitindi Muhammad Sharif. Ni uchun naq mana Chekkaga borgan? Buxoroga tugul, Urganchga tugul, naq mana Chekkaga borgan. Endi u Chekka geografik jihatdan e'tiborga olsak, Urganchning shu shimol-g'arb qismida joylashgan. Shu Kaspiy tarafdan kelganda birinchi kelib qo'ngan joyi shu bo'lgan. Endi bu to'g'rida biror ma'lumot men o'qimadim. Nimaga Urganchni, Xorazmni tanlaganlar? Balkim endi shu bir e'tiborga olsak, shu ilm o'zi asosan Qozog'istonda emas, Qoraqalpog'istonda emas, ilm maskanlari o'sha Xorazmdan boshlanib ketadi. Ilm maskanlari, ahli ilmlar Xivada bo'lgan. Balkim shu jihatdanki bu yurtning, o'sha Xorazm yurtining xalqi u Qoraqalpoq va Qozog'istonga nisbatan ancha diniy jihatdan, iymon jihatdan saviyasi kuchli bo'lganligi uchun shu Xorazmni
tanlagan bo'lishlari mumkin. Endi chekka qishloqi ham geografik jihatdan e'tiborga olsak, o'sha birinchi nimalar, turar joylar o'sha yerdan boshlanib ketadi. Urganch baldasiga, Urganch shahriga kiraverishda. O'sha bir chekkada o'zi bir vayronada, xarobada joylashib, o'sha yerda yashab yurganligini xalq ko'radi. Ba'zi bir karomatlarini yashirin holatda ular bilib, sezib ko'rib qoladilar. Shu bilan u kishini shu yerga bir masjidga imom qilishadi. Sekin-sekin buni ovozasi Xiva xoni Alloh quli xonga yetib boradi. Va shu bilan buni hurmatga loyiq ko'rib, xonlar ham hatto uni huzuriga kelib ma'naviy tarbiyalarni olganlar. Karamat deyasiz. Nindayroq karomatlari bo'lgan? O'sha kitob Riyoz Zokirin kitobida yozilgan ekan. Ba'zi bir nimalari yozilganki, bu bir vayronada, bir xarobada maskan vatan tutib o'sha yerda yashab yurganida ba'zi bir shu qishloq, chekka qishloq ahli yashirin uni kuzatib tursalar, oldiga deydi bir kosa suvni qo'ygan bo'ladi. Hazrati Ishon Muhammad Sharif Bulg'oriy ki nafsiga xitoban aytayotgan ekan. Ey nafs, mana menga senga bergudek hech taomim ham yo'q, suvdan boshqa narsam yo'q. Bersam nimaniki talab qilmaysan. Ixtiyoringga qo'ysam nimalarniki so'ramaysan mendan. Lekin borim faqat shu suv. Shunda deydi og'zidan bir maydacha qurvoqadek qop-qora narsa chiqib deydi, suvni ichib yana og'ziga kirib ketdi deydi. Shu nafsi bo'lgan ekan. Shu karomatni ko'rganlar keyin borib qishloq ahliga aytadilarki, bu bir ulug' aziz inson ekan. Shunday bir karomatni biz ko'rdik. Keyin buni qishloqqa olib kelib, bir joy berib, bir masjidga imom qilib qo'yadilar. Keyingi paytlar uning ovozasi u xongacha yetib boradi, hali ekanligi. Shunda xon ham unga ixlos qilib, Alloh quli xonning o'g'illari birinchi bo'lib unga ixlos qilib inobat qilganlar. Mana Riyoz Zokirin kitobini siz o'qidingizmi? Ha, o'qidim. Nindayroq u kitob, narsa turida? Nima? U kitob narsaga bag'ishlangan. Narsa bor u tegi. U kitob shu Naqshbandiya peshvolarining mujaddidiyalarga xoslantirilgan kitob ekan. Unda Hoji Ahror Valiyning tazkirasidan, biografiyasidan boshlaydi va Hoji Ahror Vali va qolaversa undan keyin Imom Ahmad Rabboniy, Mujaddidi Al-Fusoniyning hayoti berilgan bu kitobda. Va shu bilan silsiladagi Buxoriy Sharifga kelib toqilgan Habibulloh Buxoriy Sofullayorining to'g'risida ma'lumot beriladi. Keyin bu silsilaning Muhammad Sharifdan oldingi bir Habibullohdan boshlab Xalifa Xudoyquli Xorazmiy, Xalifa Xudoydod degan masjidiga, bizning uyning yoniga masjiddan boramiz, masjidi bor. Undan keyin Hid Muhammad Xorazmiy, undan keyin Idris Ishon Turkmoniy Buxoriy, keyin Niyoz Qulishon Turkmoniy Buxoriy, keyin Muhammad Sharif Bulg'oriyga yetadi. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي
الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا تخلف رحمة الله. işte. Ha.